Barmoqlaringiz yordamida o'z fe'l-atvoringizni bilib oling. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Inson o'zining barmoqlari tuzilishiga qarab o'z ichki dunyosi va fe'l-atvori xarakterini bilib olsa bo'lar ekan. Cambridge universiteti olimlari bir necha minglab insonlar barmoqlari va ulardagi fe'l-atvorlarni o'rganib chiqdi va shundan so'ng inson fe'lining uning barmoqlari orqali bilib olish mumkin degan xulosaga kelishdi. Suratdagi barmoqlarga razm soling va unda o'zingizning barmoqlaringizga mosini toping va quyidagi aytilayotgan ma'lumotlarni o'zingiz bilan solishtirib ko'ring. A surat. Ko'rsatkich barmoq nomsiz barmoqqa nisbatan kaltaroq yoki kichikroq. Bu kabi insonlar ko'rinishdan jozibador, tavakkalchilikni xush ko'ruvchi insonlar hisoblanishadi. Xush muomala va qaror chiqarishga faqat aql bilan o'rtoqlashuvchi insonlardir. Yana bir qiziq jihati shundaki, dunyo bo'yicha boshqalarga nisbatan ko'proq daromad qiluvchi insonlarning barmoqlari ham aynan mana shu ko'rinishda bo'ladi. Shu sababli aqlli qizlar nomsiz barmoq uzunroq va uzuk taqilmagan yigitlarga ko'proq e'tibor qaratishiga sabab ham aynan mana shu ekan. B surat. Ko'rsatkich barmoq nomsiz barmoqqa nisbatan uzunroq. Bu kabi barmoq egalari biroz mag'rur insonlardir. Shu bilan birga erkin va mutakabbir hamdir. Ular o'zlarini qamrab olgan do'stlarini o'rtasida, qarindoshlar va oilasida o'zlarini erkin va xushchaqchaq tutishadi. Mayda-chuyda narsalarga vaqt yo'qotishini xohlashmagani sabab mayda-chuyda muammolar bilan bezovta qilganlarni xushlamaydi. Biznesda yoki oila davrasida har qanday vaziyatda ham birinchi bo'lib qadam tashlaydigan kishilar emas. Ularga ko'proq e'tibor berishlarini istashadi va ulardagi moyillik haqiqiy tahsinga loyiqdir. Surat. Ko'rsatkich va nomsiz barmoqlari teng bo'lsa, bu kabi barmoq egalari haqiqat sevar insonlardir. Boshinga qilich kelsa ham rost so'zli qabiladagi insonlar sarasiga kiradi. Tinchlikparvar, xushmuomala va shu bilan birgalikda ziddiyatlar va urush janjallarga toqatsizdir. Bu kabi insonlar munosabatlarga faqat to'g'ri yondashuvchi, yetti uchga bir kesib ish qiluvchilardir. Ular oila qurishdan oldin ham juda uzoq o'ylaydi va oilasiga sodiq bo'ladi. Biror bir kimsaga dardingizni aytmoqchi bo'lsangiz, aynan mana shu kabi barmoq egalarini maslahat bergan bo'lardik. Sababi bu kabi insonlar boshqalarning dardiga malham, quvonchiga esa sherik bo'la oladigan insonlardir.